Uyingizda K5 avtomobili bor, lekin qanday установка qilishga o'ylanyapsizmi? Buni sizlarga yechimini ko'rsatamiz. Ko'rib o'tishlaring mumkin. Идеальный qilib bu avtomobilga 90 talik legenda qilib balon joylab berganmiz. Заводской премьер bilan ko'rib o'tishlaring mumkin. Bagaj juda ham katta joy qoladi. Ko'pchilik o'ylaydi, metan qo'ydirsangiz bagaj yo'q bo'lib qoladi. Propan qo'ydirishga o'ylanib yurgan vaqtda akalarimiz идеальный qilib salafan holatda K5iga metan qo'ydirib ketyapti. Xo'p, xudo xohlasa, bu avtomobilimizni oldi qismiga keladigan bo'lsak, eng full komplektda mana shu motorni идеальный qilib yurg'izib beradigan komplekt bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Bu komplektdan boshqasi bu avtomobilga bekor. 2,5lik motor bo'ladi. Xo'p, ko'rib o'tgan Jiday motor. Kimi Direct bu avtomobilga обязательно shart. Barracuda форсунка обязательно shart. AT12 reduktor ham обязательно shart. Maptachiklarni ko'rib turibsizlar, идеальный qilib установка qilganmiz, чётко qilib montajlarni заводской qilib berganmiz. Kimga shunaqa sifatli, ishonchli, tezkor, arzon xizmatlar kerak bo'lsa, biz sizlarga har qanday avtomobillarga propan va metanni yuqori sifatda юбилейный установка qilib beramiz. Bu videoni yaqinda salondan moshina xarid qilgan tanishlaringga yuborib qo'yinglar. Xizmatlar bo'yicha bemalol murojaat qilishlaring mumkin.